Брат, если ты приехал работать, пожалуйста, работай, брат. Не гуляй, не забывай, из-за чего ты здесь, в Москве. Некоторые как делают? Приезжают, да это не моя работа, вот это не моя работа, вот это не мое. В итоге остается без работы. Братья, сперва везде бывает сложно. Так что не сдавайтесь, газуйте. У вас все обязательно получится. Mana shu bolani gapiga men 100% qo'shilaman. Rossiyaga kelgandan keyin nima qilish kerak? Ishlagani boramiz. Любой ta o'zbek, tojik, qirg'iz любой tasi ishlagani boradi. Lekin ko'pchilik akalarimiz, ukalarimiz ish tanlashni boshlaydi. Bu ish menga to'g'ri kelmaydi. Bu ish to'g'ri kelmaydi menga. Ishdan ishga chumchuqqa o'xshab sakraydi. Daraxtdan daraxtga sakragandek ishdan ishga sakraydi. Shunday qilib ko'ribdiki, oradan bir oy, 2 oy vaqt o'tib ketdi. Vaqti o'tib ketdi. Просто так shuncha vaqtini havoga uchirib yuboradi. Bir so'm ham ishlolmaydi. Bitta joyga boradi, ikkita joyga boradi, uchta joyga boradi. Xuddi mana shunday insonlarni menga ham uchragan, mana shunday insonlar menga uchragan. Именно menga uchragan. Ish so'rab telefon qilgan. Bir oy, 2 oy vaqtini, 3 oy даже vaqtini ketkazib, ish tanlab turib, u ishdan bu ishga, bu ishdan bu ishga borib turib, ish tanlab turib, oxiri beish, bepul ko'chada qolib ketgan insonlar ham bo'lgan. Oxiri menga telefon qilib, aka, iltimos, ishga qo'yib qo'ying. Shunaqa insonlarni ham ishga qo'yganman. Aytmayman kimligini, qayerdanligini, hammasini bilaman. Kim, nima, qayerdanligini hammasini bilaman. Lekin mana shunday qilmanglar. Rossiyaga boramiz faqat ishlagani. Ishlaymiz, pul ishlaymiz, uyga jo'natamiz, uydagilarni xursand qilamiz. O'zimiz ham uyga qaytib kelamiz, kamchiliklarimizni qilamiz. Jigarlar, просто так Rossiyaga borgandan keyin biz kayf safo qilgani bormaymiz va boshqa narsalarni qilgani bormaymiz. Faqat ishlaymiz biz. Ko'pchilik insonlar, juda ham ko'p insonlar hozirgi paytda. Oldinlari bunaqa emas edi. Oldinlari shu bordi, ishga joylashdi, bitta joyda ishladi, qaytib keldi uyga. Shunday edi. Hozirgi paytda qanday bo'lgan? Boradi, bitta ish yoqmaydi, ikkinchi ish yoqmaydi, uchinchi ish yoqmaydi. U ishdan bu ishga в течение 5 oy, 6 oy yo bir yilni ichida beshta, oltita ish alishtiradi. Ko'pchiliklar shunday qiladi. Любой joyda birinchi borganingizdan keyin ish, конечно, qiyin bo'ladi. Boshida qiyin bo'ladi. Qanday ish bo'lishidan qat'iy nazar, to o'sha ishni sistemasiga tushib ketganingizcha, o'rganib olguningizcha любой joyda ish qiyin bo'ladi. Keyin asta sekinlik bilan o'sha ishni ko'rasizki, oradan vaqt o'tavergan sari sizga oson bo'lib qoladi o'sha ish. Shunday oson bo'ladiki, haligi professional bo'lib ketasiz. Sizga oson tuyuladi bu ish. Keyin sizdan keyin yana bironta yangi inson kelsa, o'sha insonga ham boshida qiyin tuyuladi. Bu joyda mana shunday ishga chidolmagan insonlar birinchi kelib sal qiyin tuyuldimi, chidolmaganidan keyin yana boshqa ishga o'tadi. U ish ham, короче, sal qiyin tuyuldimi, yana boshqa ishga o'tadi. Shunday qilib vaqtini yo'qotadi. Buni вообще keragi yo'q. Jigarlar, o'sha uchun kimgaki ishonarli, конкретный ishlar kerak bo'lsa, marhamat, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Грузчик larga ishlar bor, комплектовщик likka ishlar bor, водитель штабелёр ga ishlarimiz bor. Jigarlar, oyligini aytib o'taman. Грузчик lar 4100 rubldan oladi. Комплектовщик lar 4400 dan oladi. Водитель штабелёр lar день ночь 5800 rubl дневной смена, 6500 rubl ночной смена. Yotoq joy, forma, transport, трудовой договор, уведомление topshirib beradi. Ikki mahal ovqat beradi. Jigarlar, bir oyda ikki marta oylik, har hafta avansi bor. Kimgaki ish kerak bo'lsa, Московский область, город Домодедовоda, Московский область, город Kashirida mana sizlarga конкретный ish. Vaqtlaringizni sarf qilmanglar, zoya ketkazmanglar, marhamat, kelinglar, ishga joylashinglar. Har bir kun Rossiyada dam olgan kuningiz yo ishga chiqmagan kuningiz siz uchun minus. Любой joyda hozir shunday. Bir kun ishga chiqmadingizmi, siz uchun minusga ketasiz. Patent to'lash kerak, питание qilish kerak, ro'zg'or boqish kerak, hammasini qilish kerak. Shularni qilish uchun nima qilish kerak? Ishlash kerak. Конкретно kelib ishlash kerak. Boshida ishi qiyin tuyulsa ham, kelinglar, ishlanglar, asta sekinlik bilan o'sha ishni professional ustasi bo'lasizlar. Keyin yana sizlardan kelgan insonlarga ham motivatsiya berib ishlatinglar. Не то что kelgandan keyin, yangi insonlar kelgandan keyin bu yerda ishi bo'lmaydi, bu yerda ishi og'ir, bunday unday deb o'sha odamni yo'ldan urmasdan turib, наоборот, motivatsiya berib ishlating o'sha insonni, чтобы o'sha inson ham ishlasin, oilasini boqsin. Ko'pchilik insonlar shu ishga keldimi, o'zlari ishlab yuribdi, bir yil, 2 yil, 3 yildan beri o'sha joyda ishlab yuribdi, lekin yangi kelgan insonlarni yo'ldan uradiki, то что bu yerda ishi bo'lmaydi deb. Ha, ishi bo'lmasa, yaxshi bo'lmasa, nima uchun o'zingiz ishlab yuribsiz o'sha yerda, aytingchi? Mana sizga savol: nima uchun o'zingiz ishlab yuribsiz o'sha yerda? O'sha uchun yangi kelgan insonlarni, наоборот, motivatsiya berib ishlatinglar. U ham pul ishlasin, vaqtini ketkazmasin, просто так vaqtini sarf qilmasin, kelsin, ishlasin, soqqani olsin, u ham uyga jo'natsin sizga o'xshab. Jigarlar, layk bosib, mana shu videoni максимальный tarqatamiz, kommentariyaga omad so'zini yozib qo'yamiz. Rahmat videomizni to oxirigacha kuzatganlaring uchun. Har kuni поддержка qilasizlar. Sog' omon bo'linglar, Alloh panohida bo'linglar, musofirchilikda qiynalmasdan yuringlar. Xayr.